mani uyimga yaqinda bir yigit bordi yangioboddan ekan uch marta kelib ketibdi keyin uchrashdik besh ming dollar yutqizib qo'yibdi keyin so'rasam namozxon bola ekan shu o'rtoqlarim o'ynadi mana ham kirib ketdim yutasan yutasan dedi nima maqsadda o'ynading desam biror moshina olamanmi biror narsa bir ov olamanmi deb o'ynagandim besh ming yutqizib qo'ydim ota ona biladimi yo'q bilmaydi ota onam biror bir yordam beradigan odam bormi deb so'rayapti yordam beradigan ehson qiladigan odam shunga ehson qiladimi sanga ehson qiladimi deb o'ziga aytdim yuziga ho'p ehsoni bor odam shu bolaga ehson qiladimi qimorda yutqazgan odamga ehson qiladimi borib bir kambag'al nochorga beradida ehson qilaman degan odam endi qanaqa qilib chiqib ketadi shu yigit bugun farzandlarimizni nazorat qilaylik azizlar kim bilan do'st kim bilan dugona telefonida nima bor popkasida nima bor bu ayb bo'lmaydi kovlashtirib tekshirib turishligimiz bu ayb bo'lmaydi cho'nchagini popkasini telefonini nazorat qilmasak bugun bilmagan holimizda yaxshilarni farzandlari ham shu yo'lga kirib ketyapti azizlar alloh taolo bunday holatdan o'zi hammamizni asrasin farzandlarimizni asrasin qimor o'yinlari oqibatida oilalari buzilib ketyapti insonni hayoti xatarda qolyapti o'yin odamni bunaqa o'yinga kirgan odamni odobi yo'qolib ketadi o'yinda o'tirganlar bir biriga yaxshi muomala As qilmaydi assalomu alaykum rahmat demaydi hammasini og'zida so'kinish bo'ladi insoniyligini yo'qotib boradi buni yengil sanaydida ba'zi birlar aroq ichish desa juda katta sanaydi butga sig'nish desa katta sanaydi aslida olloh bir o'rinda zikr qilyapti qimorni ham butni ham aroqni ham folni ham bitta o'rinda zikr qilyapti alloh taolo bunday illatlardan farzandu zurriyotlarimizni o'zi asrasin